Assalomu alaykum. Keyingi yillarda har bir sohada bo'lgani kabi tibbiyot sohasida ham juda katta o'zgarishlar ro'y bermoqda. Biz hozir reportajimizni Xorazm viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazidan olib boryapmiz. Aynan keyingi yillarni tahlil qiladigan bo'lsak, mana shu markazda ham juda katta islohotlar amalga oshirildi. Buni aynan jarrohlik amaliyotlarida ko'rishimiz mumkin. Murakkab texnologik jarrohlik amaliyotlari oldinlari poytaxtga yoki xorijiy davlatlarga borib qilinayotgan bo'lsa, bugungi kunda ana shu jarayonlar mana shu markazning o'zida amalga oshirilmoqda. Ayni kunlarda Xorazm viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazida ixtisoslashtirilgan respublika travmatologiya va ortopediya ilmiy amaliy tibbiyot markazi shifokorlari ham kelib, murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'tkazmoqdalar va aholini tibbiy ko'rikdan ham o'tkazyaptilar. Birgalikda tajriba almashinish aynan poytaxtlik shifokorlar bilan juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Umuman keyingi yillarda sohada amalga oshirilayotgan ishlar xususida bugungi dasturimizda va ana shu hamkorliklar borasida mana shu dasturimiz orqali hikoya qilishni maqsad qilganmiz. Bizda suhbatdoshimiz bor. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazini bosh shifokor o'rinbosari Rahimov Anvar Po'latboyev bo'laman. Anvar aka, mana yuqorida aytib o'tyapmiz, keyingi yillarda tibbiyot sohasida juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. Aynan prezidentimiz tomonidan kuni kecha videoselektor yig'ilish bo'lib o'tdi. Bu borada aynan shifokorlarni oylik maoshlarini oshirish va bir qancha imtiyozlarni ham yaratib berdilar, to'g'rimi? Ana shular haqida umuman mana shu markazda amalga oshirilayotgan islohotlar haqida nima deysiz? Aha. To'g'ri aytdingiz, oxirgi yillarda juda katta islohotlar amalga oshirilmoqda. Shuni bilan birga aytib o'tishimiz kerakki, so'nggi paytlarda poytaxtdagi ilmiy amaliy tibbiyot markazlarining 7 ta filiali bizning klinikamizda tashkil qilindi va bu klinikalar filiallarimizda yuqori texnologik davolash va diagnostika ishlari olib borilmoqda. Bundan maqsadimiz nima bo'lgan? Maqsadimiz bu chetcha qishloqda yashovchi aholiga yuqori texnologik tibbiy xizmatni ko'rsatish. Albatta bu katta yutuq hisoblanadi biz uchun va biz poytaxtdan kelgan shifokorlar bilan birgalikda bu katta yirik operatsiyalarni amalga oshirmoqdamiz. Shu jumladan bu yil hisobiga 2022 yilda 17 turdagi yangi texnologik operatsiyalarni amalga oshirish rejalashtirilgan va bu faqat viloyat sharoitida emas, bu tuman sharoitida ham 22 turdagi 50 dan ortiq operatsiyalarni rejalashtirganmiz va kuni kecha bo'lib o'tgan video selektorda ham hurmatli prezidentimiz tomonidan aytib o'tildi, yuqori texnologik operatsiyalarni qilgan shifokorlarga 25% ustama haq berilishi bu katta bizni shifokorlar uchun stimul bo'ldi desak yanglishmagan bo'lamiz. Endi bu yog'iga xudo xohlasa juda katta operatsiyalarni amalga oshirmoqdamiz. Bu faqat travmatologiya, ortopediya sohasida emas, bu qon tomir xirurgiyasi, abdominal xirurgiya, torakal xirurgiya va xirurgiyaning barcha sohalarida va eng bir murakkab operatsiyalardan biri bo'lgan bu buyrak transplantatsiyasini amalga oshirishni yo'lga qo'ydik. Hozirgacha 4 ta buyrak transplantatsiya operatsiyasi amalga oshirildi va bundan keyinda ham mana shu oyda 3 ta transplantatsiya rejalashtirilib turibdi. Endi albatta mana shu amaliyotlardan keyingi natijalar qanday bo'lyapti? Natijalar juda quvonarli, hamma natijasi yaxshi bularni va eng asosiysi bemorlarimiz ham xursand, hammasi yaxshi bo'lib, tuzalib o'z oilalariga qaytib ketmoqda va bundan eng yaxshisi tomoni bu moliyaviy jihatdan qiyinchiliklarga uchragan oilalarga juda katta yordam bermoqda. Albatta yana bir narsani aytib o'tish kerak, mana shu video selektor yig'ilishida shunday bir gaplar aytib o'tildiki, olis va chekka hududlarda faoliyat olib borayotgan shifokorlarning oylik ish haqiga 2 million so'mdan qo'shimcha ish haqi to'lanadigan bo'ldi va ushbu shifokorlarga ipoteka asosida uy-joy sotib olish xarajatlarining 50%gacha qismi mahalliy budjetdan qoplab beriladigan bo'ldi. Biz mana yuqorida aytib o'tdik, aynan mana shu markazda bugungi kunda poytaxtlik shifokorlar kelib, birgalikda mana shu yerdagi mutaxassislar bilan tajriba almashyaptilar. Yuqori texnologik murakkab jarrohlik amaliyotlarini bajaryaptilar. Biz bu borada mana suhbatdoshimizga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirib o'ting. Travmatologiya ortopediya bo'lim mudirining boshlig'i Oliy toifali shifokor Iskandar Faxriddin Yo'ldoshovichman. Endi
Fahriddin aka, mana yuqorida murakkab jarrohlik amaliyotlari haqida gapirib o'tdik. Qanday mana shu hamkorlik yo'lga qo'yilgan? Shularga ham to'xtalib o'ting. Ilmiy amaliy markazimiz bilan respublika markazi bilan juda ham yaxshi yaqindan yo'lga qo'yilgan. Hozirda keyingi 2 yil davomida oxirgi texnologiyali oldinlari bu joyda bo'lmagan operatsiyalarni yetuk Toshkentdan kelgan mutaxassislar bilan juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Sekillik bilan mustaqil ravishda viloyatimiz shifoxonasida mustaqil ravishda shu oxirgi yuqori texnologiyali operatsiyalarni hozir yo'lga qo'yganmiz. Mana shu markazni o'zida, aynan mana shu bo'limda nechta bemorga xizmat ko'rsatish imkoniyatlaringiz mavjud va qanday aynan murakkab jarrohlik amaliyotlari bajarilyapti? Bo'limimizda 30 koykadan iborat, 30 koykadan. Hozirgi kunda chanaqson bo'g'imi, tizza bo'g'imi, total endoprotezlash, ko'krak qafasi, girdob tizimon deformatsiyalari, tana yirik nasimon suyaklarini bloklovchi osteosintez operatsiyalari juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Mustaqil ravishda shifoxonamizda o'tkazib turibmiz hozir. Endi yana bir narsani alohida aytib o'tish kerak. Davlat tomonidan ham subsidiya ajratilgan bo'lib, mana shu murakkab jarrohlik amaliyotlarini, ya'ni ijtimoiy himoyaga muhtojlarga ham qoplab berilyapti, to'g'rimi? To'g'ri. Haqiqatan yaqinda hali mana shu katta mablag' talab qilinadigan bu operatsiyalarni shu bemorlar tomonidan mablag'ni topib bilmasligi natijasida nogironlik chaqirilib uyda yotib qolardi. Hozirgi vaqtda prezidentimiz tashabbusi bilan subsidiyalar ajratilib 30 million atrofida har bir bemorga shu ukol dorisi hamda shu endoprotez uskunalarini to'liq bepul qilinib davlatimiz tomonidan qilinib berilyapti. Rahmat hali siz bilan yana suhbatimizni davom ettiramiz. Bizga yana bitta suhbatdoshimiz, aynan mana poytaxtdan kelgan shifokorlardan biri. Marhamat, o'zingizni tanishtirib o'ting. Xo'ja Nazarov Ilhom Eshkulovich, respublika ixtisoslashtirilgan travmatologiya va ortopediya ilmiy amaliyot tibbiyot markazi bo'lim rahbari. Hozir kecha kunduzda mana respublikamizning eng olis viloyati bo'lgan Xorazm viloyatida mana bizning markazimizning bu bo'lim filiali ham hisoblanadi. Bugungi kecha kunduzda mana oxirgi 4 kun davomida 20 dan ortiq yuqori texnologik jarrohlik amaliyoti ortopedik jarrohlik muolajalari o'tkazildi. Bu qanaqa kasalliklar? Bular asosan nogironligi bor bemorlar. U to'shakda mixlanib qolgan, sharoiti yo'q, og'ir o'ziga tushkunlikka tushgan bemorlar ko'pchiligi. Bularni hukumatimiz tomonidan mana kecha 18-chi mart kuni o'tkazilgan prezidentimizning hurmatli prezidentimiz tomonidan ochiq muloqotda juda ham katta bizlarga katta yo'nalish berdi. 7 ta yo'nalishdan bittasi mana shu qishloq joylardagi birlamchi bo'g'indagi shifokorlarning moddiy texnik bazasini nima qilish, yaxshilash, mustahkamlash, ularning oylik maoshlarini ko'tarish, bemorlarga birlamchi tibbiy yordam sifatini yanada oshirish bo'yicha aniq bizga yo'nalishlar berdi. Bu hammamizni bizlar ruhlantirib yubordi. Biz Toshkentda ishlasak-da, mana shu bizning bu bo'lim bizning ilmiy amaliy tibbiyot markazining filiali ham hisoblanadi rasmiy jihatdan. Biz mana shu yuqori texnologik operatsiyalar ilgari faqat Samarqandda yoki viloyat markazlarida respublikadan Toshkentda bajariladi. Shu maqsadimiz mana shu qilinadigan operatsiyalarni viloyatning o'zida bajarish. Shahar Urganch shahrida yoki tumanlarda bajarishga yo'lga qo'yish maqsad. Hozir mana kecha kunduzda mana shu oxirgi 4 kun davomida 20 dan ortiq aytib o'tdim, 20 dan ortiq bemorlar o'tkazildi. Bu bemorlar endi uje 2-chi, 3-chi kundan boshlab oyoqqa tura boshladi. Ularni mana gaplashganda ham o'zingiz ko'rasiz, ularning kayfiyatining qanaqa ko'tarilganligini, hukumatimizga bo'lgan tashakkurlarini o'zlari aytishga yuraklari yana qilmayapti. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim bularning bu operatsiyalardan tashqari bu shifokorlar bilan biz birgalikda amaliyot o'tkazish davrida bularga bir master-klasslar bo'lyapti-da. Birgalikda bajarganimizda malaka oshirish kurslari ham birgalikda bajarilyapti. Endi Ilhom aka shu o'rinda savol tug'iladi-da. Mana shu malaka oshirish deyapmiz. Umuman viloyatdagi mutaxassislarning tajribasi, bilimi saviyasi borasida nima deysiz? Tajriba yomon emas. Tajriba yomon emas, qaysidir jihatdan nazariy tomonlardan bor edi. Bularni ham yana o'sha nazariy tomondan biz tomonimiz tashkillashtirilgan 5 kishi kelganmiz. Shu 5 kishi tomonidan har xil yo'nalishlar bo'yicha ma'ruzalar,
nazariy jihatdan ma'ruzalarimizda bilan boyitib boryapmiz va ularni ilmiy jihatdan asoslab va operatsiya davomida ular bilan birgalikda master class qilib operatsiya o'tkazganimiz har tomonlama ularning tajribasini oshishiga olib kelyapti. Endi mana hozir mana shu aynan travmatologiya sohasiga oid kasalliklar borasida gapiryapmiz. Mutaxassis sifatida sizdan foydalangan holda ushbu kasalliklarni kelib chiqish sabablari o'shalarga ham to'xtalib bo'lsang. Sabablari juda ham ko'p. Politologik bular tug'ma ko'ksartrozlar bor. Hayot davomida orttirilgan yoki jarohatdan keyingi nogironlik olgan juda ko'p sabablari juda ko'p. Masalan umurtqa pog'onasidagi bo'ladigan jarohatlardan keyingi kasalliklardan keyingi tis churralar deymiz, spondilolistez deymiz umurtqaning o'zining siljishi natijasida yoki ko'ksartroz kasalligi butun dunyoda ham ko'p tarqalgan. O'zbekiston bu tug'ma chiqish bo'yicha endemik zona hisoblanadi. Va ayniqsa bu Oral bo'yi hududda bu salgina ko'proq rivojlangan. Ko'pchilik statistik ma'lumotlarga qaraganda ko'p uchraydi. Endi bularni amaliy jihatdan, yordam jihatdan ozgina ularga moliyaviy tomondan yordam kerak edi. Bu aynan prezidentimiz tomonidan moliyalashtirilib, hozirgi paytda Vazirlar Mahkamasi hozirda maxsus sug'urta fond tashkil qilingan. Fond tomonidan bu moliyalashtirilyapti. Bemorlarning o'yi qo'yiladigan katta mablag' talab qiladigan endoprotez masalasi, masalan, implant masalasi bu hal qilib berilgan. Shifoxonada yotish masalasi bu to'liq moliyalashtirilgan. Bironta dori yoki shpris ham olib kelmaydi, hech qanaqa. Hammasi to'liq shakllanib qilingan, moliyalashtirilgan. Ilgari faqat order sistemasida qog'oz berilardi, tagida pul bo'lmasdi. Bu hozir qo'yilgan order elektron orderga qo'yilgan, adolatli ravishda hech qanaqa inson omili unda ishtirok etmaydi. Korrupsiyagen faktorlar umuman yo'q. Bemorlar to'g'ridan-to'g'ri keladi, to'g'ridan-to'g'ri jarrohlik amaliyotini ham bajaradi. Bemorlar muolajalarni oladi, reabilitatsiyasini bajaradi, uyiga to'liq chiqib ketyapti. Bu hukumatimizning hurmatli prezidentimizning xalqimizga bo'lgan o'sha inson qadri tomoyil asosida olib borilayotgan katta bir islohot. Bu revolyutsiya deb qaraganda juda katta islohot. Bu uncha davlatda buni davlat olib bo'yniga olish juda qiyin masala. O'sha rivojlangan davlatlarda ham bunaqa narsa qilish qiyin. Albatta, endi shu o'rinda aholini tibbiy madaniyatini oshirish degan masala ham bor, to'g'rimi Ilhom aka? Bu jihatdan biz mana rejamiz bor, shu tashriflarimiz davomida tumanlargacha chiqyapmiz. Mana kecha Shovotga, Xivaga, Gurlanga tumanlariga ham chiqib keldik. O'sha mahalla ichiga kirib, o'sha mahalla ko'm bilan birgalikda, o'sha yerda biriktirilgan tibbiyot xodimlari bilan birgalikda mahallalarda o'sha ma'ruzalar, o'sha tibbiy madaniyatni oshirish bo'yicha o'z vaqtida tashxis qo'ysa, shu kasalliklar oxirgi holatiga olib kelmaydi-da. Shuni ularning qo'yilgan kasalliklarning profilaktikasi oldini olish bo'yicha tushuntirishlarni birgalikda kompleks ravishda olib boryapmiz. Bu albatta o'zining mevasini beradi, kelajakda albatta xalqimizning salomatligi yo'lida saqlash yo'lida katta bir nimalar bo'ladi. Mana bemorlarimizni agar suhbatlashsangiz, o'zlarining gaplaridan bir eshitib ko'raylik. O'zlari ham bu narsani haqiqatda mana bemorimiz mana 2 kun bo'ldi jarrohlik amaliyoti o'tkazganiga. O'zlar bilan gapirsa, men hech qanaqa muvolag'asiz buni aniq qilishimiz mumkin. Demak, bemorimiz va uni yaqinlarini suhbatga tortishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana jarrohlik amaliyotini boshingizdan kechiribsiz. Ahvollaringiz qalay? Yaxshi bo'ldimi? Ha, rahmat. Mamat Nazar va Gulala 2-chi guruh nogironiman. Ikki tomonlama ko'ksartroz diagnozi bilan ko'p vaqt davolanib kelgandim. O'tgan yil 1-chi tomonimga nima qo'yishdi? Endoprotez yaxshi natija bergani uchun ikkinchi tomonimizga ham nima qo'yishdi. Shu ikkinchi tomonimizga endoprotez qo'yishdi. Davlatimiz tomonidan bizga mablag' ajratildi. Biz ming marta prezidentimizga rahmat deymiz. Shunda bizning kasallarni qo'llab-quvvatlab turganlariga. Shu travmatologiya bo'limini Ravshan Bekmetov rahbarligidagi barcha xodimlari, kollektiv barcha hamshiralariga, hammasiga rahmat aytamiz. Yaxshi qo'ldan kelgancha bizga yaxshi bo'lishimizga yordam berishyapti. Rahmat sizga. Albatta oyoqqa turib shifosini bersin deymiz. Mana bemorimizni so'zidan ham anglayapmiz. Aynan bu boradagi islohotlar xalqimiz uchun juda bir katta samara beryapti. Mana bemorimizning yaqinlari yonlarida turibdi. Sizning fikringiz qanday? O'zingiz tanishtiring. Men Matnazar va Gullalan singlisi Matnazar va Hayitjon bo'laman. Biz juda ham xursandmiz. Ina 2 kun bo'ldi
cerrahlık ameliyatından çıkanlarından, şu devletimiz tamamen pul ajratılgan için prezidentimizge kette rahmet. Cüdeyen kursant bulduk, şu maddi tereplama kıynap durgan edik. Bir tamamen yakışı netice birgen üçü işanıp geldik yani şu yerge neticemiz cüdeyen yakışı. Mene iki gün buldu, ahvalı yakışı, kanı karlı, cüdeyen kursantımız. Hem şifakarlarımızge kette rahmet aytemiz. Rahmet, sağ bolinlerdeyimiz. Albatta İlham aka mana ko'rib turibmiz juda xursand. Haqqi yuragidan gapiryapti. Bu yerda hech qanaqa mubolag'asiz o'zining minnatdorchilik so'zlarini aytayapti. O'ylaymanki bu hali bu ishimizning boshlanishi o'sha butun respublikamiz bo'yicha bu narsa hozir mutaxassislarimiz tarqagan. Butun respublika bo'yicha o'sha Qoraqalpog'istonmi, Surxondaryo, Qashqadaryo viloyatida yuribdi, vodiy tuman rayonlarida, tumanlarda yuribdi. Bu hamma respublika bo'yicha bu katta bir islohotlarni bajarish yo'lida o'zimizning xizmatimizni bajaryapmiz. Endi mana yuqorida aytib o'tdik, mana shu videoselektor yig'ilishda prezidentimiz siz shifokorlar uchun ham juda bir katta imkoniyatlar eshigini ochib berdi, to'g'rimi? Albatta. Bu borada qanday fikrdasiz? Endi bu aytayapmanki, bu narsa hali tarixda bo'lmagan narsalar bo'lyapti-da. Ko'pchilik mana bemorlarimiz ham o'zlari ko'zlaridan ham ma'no qilyapti. Bu katta bir o'sha 7 ta yo'nalish bo'yicha bizga bir dastur amal qo'limizga o'qib berdi. Bu yo'nalishlarni hali bu aytayotganimdek boshlanishi. To'g'risi biz hozir bemorlarni ko'proq suhbatga tortishni maqsad qilyapmiz Ilhom aka. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Men Ro'zboyev Sotimboy, 2-chi nogironman. Toprakra tuman Sheyxlar mahallasida 54-chi uyda yashayman. Mana jarrohlik amaliyoti bajarilibdi sizda. Ahvollaringiz qanday? Ahvolim yaxshi, xudoga shukr. Tibbiyot xodimi kattadan kattaga. Birinchidan hurmatli prezidentimizga kattadan katta rahmatlar aytaman. Ömrlari uzoq bo'lsin. Ular ham shu bizlarga nogironlashimni yordam berib turibdilar. Ömrlari uzoq bo'lsin. Oilalarini, o'zlarini baxt-saodat, omadlik. Endi mana shu yerdagi shart-sharoitlar haqida nima deysiz? Bu yerdagi shart-sharoitlar hammasi yaxshi. Masalan, travmatologiya ortopediya bo'limining rahbari Ravshanbek Adambayevich, yine kecha yine Toshkentdan poytaxtdan keldilar, mening operatsiyama qatnashdilar. Professorlar hammasi katta rahmatlar aytaman. Shu travmatolog ortopediya barcha xodimlarini, vrachlari, medsestralari, sanitarkalari o'z nomini minnatdorchilik bildiraman. Katta rahmatlar aytaman. O'g'limga endi operatsiya qo'yib berdi, davlatimiz tomonidan, prezident tomonidan katta rahmat, yaxshi bo'lib ketdi, oyoqqa turdi. Mana kecha chiqdim operatsiyadan, xudoga shukr, yaxshiman. Demak, amaliyot jarayonlari muvaffaqiyatli kechgan, to'g'rimi? Bemorimizda og'ir ko'k sartroz bilan operatsiya jarrohlik muolajasi o'tkazildi. Bu bemorning o'g'illariga ham oldin qo'yib berganmiz bu safar. Endi o'zlariga qo'yib, mana o'zlari kecha qilingan, mana ertaga bemorimiz yurib boshlaydilar. O'zingiz ham guvoh bo'lib turibsiz. Albatta, bemorlarni fikr va mulohazalaridan anglash mumkinki, bugungi kunda davlatimiz tomonidan ularga ajratilayotgan mablag'lar mana shu tibbiy madaniyatni, umuman sog'lom turmush tarzini rivojlantirish borasidagi amaliyotlar o'z samarasini beryapti. Albatta. Bu narsa asosiy narsa hozir xalqimizda boya aytganingizdek, tibbiy madaniyatimizni oshirish. Aniqlangan kasalliklarni o'z vaqtida diagnostika qilish, kasalliklarni oldini olish profilaktikasi bo'yicha endi yana bir qadamlarimiz bor, hali albatta oldimizga bir yo'nalishlarimiz bor. Bu bo'yicha yana ishlashimiz kerak. Men o'ylaymanki, bu xalqimizning salomatligi yo'lida bo'lgan katta bir anolarimiz bor. Rahmat Ilhom aka suhbatimiz uchun. Men endi Faxriddin aka bilan qisqacha bir suhbatimizni davom ettirmoqchiman. Faxriddin aka, mutaxassis sifatida nima deysiz? Mana tajriba almashyapsizlar va hali oldinda men o'ylaymanki, qilinadigan ishlar ham bo'lishi kerak, to'g'rimi? Haqiqatan ham oldimizda qiladigan ish juda ham ko'p. Hozirda shu markaziy filial bilan juda yaqindan yo'lga qo'yilgan mana 5 ta domla mutaxassis kelib, yaqindan yordam berib, shu amaliyotlarni qilishlarda o'z mahorat maktabi o'tkazilib, yaqindan yo'lga qo'yilyapti. Endi markazda yosh shifokorlar ham kelyaptimi? Yosh shifokorlar, shogirdlar kelyapti. Hozirda biz nimamizda sekin-sekin shu amaliyot jarayonlarini qatnashtirib sekinlik bilan bo'lyapti. Rahmat sizga. Albatta, tibbiyot sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar zamirida bir narsa, inson qadri uchun degan tamoyil yotibdi. Mana bugungi mana shu dasturimiz orqali ham anglab yetgan bo'lishingiz mumkinki, bugungi kunda mana shu
bemorlarni davolanish uchun ajratilayotgan mablag'lar. Qolaversa, mana shunday markazlarda, shifoxonalarda, muassasalarda yaratilayotgan sharoitlar va yana bir narsani alohida aytib o'tish kerak, xususiy sektorga ham bugungi kunda bir keng imkoniyatlar yaratildiki, aynan bu borada Xorazm viloyatida ham juda ko'p xususiy klinikalar ishga tushirdi. U yerda zamonaviy texnologiyalar bilan ta'minlandi. Xullas, barchasi mana shu tibbiyot sohasida amalga oshirilayotgan islohotlarning barisi inson qadri uchun, aholining turmush farovonligi yaxshilanishi uchun tibbiy madaniyatni yuksaltirishga xizmat qilmoqda.